Bir Qurbon aka, meniki ishlamayapti. Maktabimizni jon va xon yigitlaridan xitoycha lezginka raqsi, marhamat. Chegarada turasiz mardona, mening ismim Popona. Qo'lingizda avtomat, sovchilar bo'lsa, biznikiga marhamat. O'taverasizlar, choy poy bo'lsa, marhamat. Qanaqa sovchilar? Leytenant uyga marhamat edi. Tushunmadim, poponim, qanaqa sovchilar? Nima deyapsan sen? Sevgimni nima qilsin? Shoha, jangni yorib tashlading lekin. Lezginkanichi? Yirtib tashlading. Poponim, ishlasa esingdan chiqmadimi? Sanga 14 yanvarga Barbi очиститель dan olib keluvdim. Nima qilaman buni? Ana dog' bosishayotgan kiyimlaring bor-ku, dog'larni ketkazib beradi. Oq kiyimlarni oqartiradimi? Allergiyam chaqirmaydi. Hay, echki! Uy, onam. Uydagi порошок ni nimaga olib chiqib ketding, ha? Bo'ynigalang uzilgur. Ya, mana berib qo'ydimiz, yoqqa ol. Hey, dadangni kirini yuvaman deb men uyda sarson.